Rüzgarı ben sürmezden tülen buldu zibacan. Wow. Sekiz gen kirmezden kilen buldu zibacan. Rüzgarı ben sürmezden tülen buldu zibacan. On sekiz gen kirmezden kilen buldu zibacan. Oldurup men indicim kekse anam aldı da tuyge min hem varardım yağmur yağıp kaldı da. Oltırıkmen indicim, kekse onam aldı da. Duygen inham varardım, yağmur yağıp kaldı da. Xonalari tor edi, o'rtamizda bir xudo, bir siyohdan bor edi. Eski maktab alvida, xonalari tor edi, o'rtamizda bir xudo, bir siyohdan bor edi. Qashang albatta so'ramadim ko'nglini 10 yil o'qib bir marta ushlolmadim qo'lini men la qashang albatta so'ramadim ko'nglini 10 yil o'qib bir marta ushlolmadim qo'lini o'ltiribman endi jim keksa xonam oldida to'yga men ham borardim yomg'ir yog'ib qoldi o'ltiribman endi jim Keksa onam oldida to'yga men ham borardim eh yomg'ir yog'ib qoldida O'n sakkizga kirmasdan kelin bo'ldi zibojon Rahmat Tohirbek Sobuling ko'jonim aynaning sizda. Muhammad Yusuf she'ri, ah? Bu Zebojon bekorga aytmagan Muhammad Yusuf she'ri. O'zbekiston xalq shoirasi Halimaxon Xudoyberdiyevani bir to'rtliklarini o'qidim Tohirjon. Muhammad Yusufga bag'ishlangan. Bu dunyo yortimikin yo Muhammadni o'lim qizlardan qutqardimikin. Muhammad Yusuf desa jonini berardi qizlar. Birortasi go'riga borib ziyorat qildimikin deb yozgan ekanlar. Odam o'ldi ketdi, nomi nishonasi o'chib ketdi degani yo'q. Farzandlari, muxlislari, shogirdlari qolada xotiralab. Mana shunaqa buyuk, suyuk xalqi xizmatini qilib yurganlar aziz bo'lsin, siz ham aziz bo'ling. Tohirbek Mahkamov.